tasavvuf ta'limoti qur'onga qarama qarshimi yoki asosi qur'onmi tasavvuf ta'limoti avval boshdagisi bor tasavvuf tarixiy jihatdan keyingisi bor bugungilar masalan ular tasavvuf emas ular tariqat ular bugungilari nima qur'onga zid qur'onga qarama qarshi qur'on nimadan qaytargan bo'lsa hammasi tariqatlarda bor birinchi Allohga shirk keltirish o'zini pirini allohni yoniga sherik sifatida ko'radi o'zini piriga ayniqsa o'lganlarga, yo pirim madad aonchi arvohlari deb duo qiladi men videolarini keltirishim mumkin qo'lni ochib turib yo rasululloh deb turib naqshbandini kattalari haligi turkiyadagilar bular Bu endi teologik cihatı, praktik cihatı da derdi pul. <coughs> derdi pul. Pul için hemen arsa, ondan ki in, e, cinsi şahva, ş, cenceller, pedofiliye var, bu endi medyaya çıkanları var. bu pedofiliya janjallarini juda sharmandali holatlar bularni ko'rib endi ateistni oldida tayyor bahona bo'ladi bular ateistlar islomofoblar uchun tayyor bahona bo'ladi mana senlarni liderlaring deb bizni liderimiz emasu masalan men tariqatda emasman tasavvufda ham emasman lekin ular e, uchun farqi yo'q musulmon musulmonmisan musulmonsan anavi u ham musulmonmi demak ikkalang bir xilsan degan narsa bor bugungilari hech nimasi yo'q qur'onga <laughs> aloqasi yo'q qur'ondan uzoqlashgan uchta din bor sunniylik bor shiyalik bor va ikkalasidan alohida tariqatlar bor tariqatlar endi yani o'zlari jasorati unga ham yetmaydi biz alohida dinmiz deyishga yo sunniylarni orasida kimlarnidir panasiga kirgisi ki, keladi yo shiyalarni orasida kirgisi ki, keladi o'zlarini shiya deydi bular o'zlarini sunniy deydi aslida ular <coughs> alohida din ularda shirk bor tirik yoki o'lik o'zlarini tariqatini kattalarga sig'inadi ularga ibodat qiladi shirk bor shuni o'zi bu bitiradi butun hammasini praktik tarafda e, mavjud siyosiy rejimlarga xizmat qiladi ular mana kecha qo'ygan videoda ham bir qisman aytdim tarix bo'yicha ular tariqatlar turli sofilik tariqatlari agentura ishini qilishgan yupun kiyinib qalandar ko'rinishida shaharma shahar yuradi lekin butun istiqborot ma'lumotlarni yig'ib tashiydi markazga shuning uchun <coughs> siyosiy kattalar ularga ruxsat berib qo'yadi esr paytida butun hammayoq ateizm bo'lganda nima uchun kgb bularga ruxsat berdi chunki bu nafaqat bizdagimas xristianlikdagi ham shu xristianlardagi pop haligi nima edi batyushkalar hammasi agent bo'lgan borib turib birma bir sotgan ularda endi kelib gunoh e, gunoh chiqarishi borda исpoведь bor birov keladi tavba qilib to'g'ridan to'g'ri doğru ollohga xudoga tavba qilib e, emas konkret bir popga rohibga kelib turib ke, butun gunohlarini aytib beradi men unday qildim mana bunday gunoh qildim deb hammasini aytib beradi u keyin aytadiki <coughs> seni gunohingni men chiqardim bu gunohlardan poksan endi bu gunohlarni takrorlama kabi bir narsa bilan yupatib chiqaribyuboradi lekin uni butun qilgan gunohlarini borib yetkazadi ana shu narsa xristianlikda ham bor bizni musulmonlarni orasidagi tariqatlarda bor tariqatlar nima agentura кгb shuning uchun ularni tepada saqlashadi lavozimlar berib butun sharmandaliklar bo'lsa ham ko'z yumib turadi endi ba'zi narsani qusoray desa ham lekin tashlabyuborsang bo'lmaydi kerak narsa lekin oddiy xalq haqiqatda bular bir olim deb o'ylashadi oddiy xalqqa endi nima qila olasiz avvalgi boshidagi tasavvufda unday bo'lmagan avvalgi tasavvufda ehtiyojdan ortganini berish yo'lga qo'yilganida muhtoj qolmadi muhtoj qolmadi va undan tashqari yangi nimalar kelgandan keyin vaabbosiylar davrida yangi tuproqlar ishg'ol etib bosib olindi bosqinchilik ekspansiya siyosati boshlandi va ularnin oqib kelgan pullarga g'arq bo'lib bo'lishdi o'sha markazdagi n shunda chiqqan oqimlar bular oz Az, ozga qanoat qilish kabi narsalar shunday deyishadi aslida bu ə, antik falsafani ta'siridin bo'lgan antik falsafani ta'siridin masalan platon aristotelni asarlarini arabchaga tarjima qilingandan keyin ana shunga o'xshab fikrlash metodologiyasi yoqdi bizni musulmonlarga osha tasavvuf ana shu tasovvuf filoсофствовать degani bugun filosofsоваi hech narsasi qolmagan haligi aytganday tekinxo'r sopilar qolgan